Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Really excited to be here today at Al Quran Uz. I represent Halal Trip. Halal Trip is one of the biggest platforms for Muslim travelers around the world. Around 100 persons are involved in this project, and which is good from the spiritual part. And we hope that this will be a very long-term partnership with Al Quran Uz and Halal Trip, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli Al Quran muxlislari, navbatdagi yangilikni siz bilan bo'lishmoqchimiz. Mana bugun dunyoga mashhur musulmonlarni halol turizmi bilan shug'ullanuvchi bizdagi ziyorat turizmini rivojlanishida o'z hissasini qo'shib kelayotgan dunyoga mashhur platformalardan biri Halal Trip bilan memorandum imzoladik. Bu biz uchun juda ham quvonchli kun va quvonchli xabar bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi Al Qur'on Uzga tashrifimdan juda ham mamnunligimni izhor qilmoqchiman. Men rahbarlik qilayotgan Halal Trip tashkiloti Singapurda faoliyat olib boradi. Bizning tashkilotimiz dunyo bo'ylab musulmon sayyohlarga xizmat ko'rsatuvchi eng katta platformadan biri bo'lib, asosiy maqsadimiz musulmonlarning ehtiyojlaridan kelib chiqib, dunyo bo'ylab sayohatlarni qulay tashkil qilishga ko'maklashishdan iborat. Ushbu memorandum shartlari nimadan iborat? 2022-yil O'zbekiston musulmonlari idorasi muftisi Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari ishtiroklarida ayni Qur'oni Karimni bir o'tirishda, mana shunaqa ko'rinishda, tayida titri bilan bitta qori studiya orqali yozishligi bu hali dunyo tarixida birinchi bor. Men uzr so'rayman, ko'pchilik aytishi mumkinki, mana o'sha fazoiy kanallar orqali ko'rganimizda yoki Arabiston kanallarini ko'rganimizda ham Qur'on o'qiladi, tayda titr ketadi. Bu yangilik emas deyish mumkin. Bular hammasi ma'lum bir qorilarda ozgina qiroatidan olib harakat qilib tayiga yozilgan. Lekin bitta qorini o'tkazib, oxirigacha boshdan oxiriga qadar xatm qilib tayiga mana shu qiroatini yozishlik bugun birinchi marta bo'ldi. Va mana shuni uddasidan chiqqan birinchi bizi o'zbekistonlik qorimiz ekanligi va buni xizmatida turgan mana shu Al-Qur'on va Muslim o'z kanallarimiz, saytlarimiz xodimlari juda ham katta xizmat. Ramazon oyida tuhfa o'laroq musulmonlarga 30 pora shayximiz Alijon qori tomonlaridan yozilgan video shaklidagi Qur'onni taqdim qildik. Shu 30 pora Qur'on video shaklini bizdan sotib olib, o'zlarining sahifalarida, ya'ni Halal Trip barcha platformasida musulmonlarga yetkazish tarzida yetkazishni bizga taklifi bilan chiqishdi. Biz Halal Trip bilan shundan keyin muzokaraga kirishdik, ya'ni onlayn muzokara Zoom holatida. Shunda bir savol berdim. Dunyo bo'ylab qorilar ko'p, aynan O'rta Osiyoda ham qorilar ko'p. Nega aynan Shayx Alijon qori? Tashkilotimiz Al Qur'on Uz bilan hamkorlikda loyihalarni amalga oshirish arafasida turibdi va bundan men juda xursandman. Bu tashrifim men uchun juda katta saboq bo'ldi. Chunki Al Qur'on Uz jamoasining bir necha yillardan buyon Qur'onni targ'ib qilish hamda uni to'g'ri o'qish va o'qitish borasida ulkan ishlarni amalga oshirib kelayotgani bizni hayratga soldi. Haqiqatan ham biz kuzatdik, biz ko'rdik, aynan bu Qur'onni subtitr holatda, bu shaklda, studiya shaklida tajvidga muvofiq o'qilgan videosini bunaqa shaklda yozilganini biz aynan topolmadik va bizni platformamizda aynan shu videoga ehtiyojimiz bor edi. Al Qur'onni, shu 30 pora Qur'onini bizga sotsanglar, soatiga yaxshi koeffitsiyentda summa yetishdi. Agar xo'p desanglar, biz bu videoni sizlarga, ya'ni biz ham lillah xizmat bo'lsin deb
bu montaj videolarni barchasini qilganmiz va shuning uchun bu narsani ustida biz pul olishni o'zimizga to'g'ri deb bilmaymiz dedik va pul joyidan voz kechdik va ularga taklif berdikki, agar xob desanglar Halal Trip platformasini barcha joylarida shu Al-Qur'onni targ'ib qilsanglar, ya'ni dunyoga chiqsa. Juda ham xursand bo'lishdi, chunki buni qiymatini juda ular yuqori baholashgan edi. Biz undan kechganimizdan juda ham xursand bo'lishdi va mamnunligini bizga aytishdi. Hamkorligimizning birinchi bosqichida Halal Trip platformamiz orqali Qur'onni tarqatish va targ'ib qilishni rejalashtirganmiz. Bundan keyingi bosqichlarda Al-Qur'on o'zining boshqa loyihalarini ham Halal Trip platformasi orqali keng tarzda amalga oshirishga hamda o'zaro manfaatli loyihalar doirasida birgalikda ishlashga kelishib oldik. Halal Trip platformasida, ya'ni aynan applicationlarida namoz vaqtlari, qibla ko'rsatkichlari, masjidlar, halol restoranlar, ya'ni halol turizmga bog'liq nima bo'lsa, barchasi mujassam. Shu yerdan, ya'ni Al-Qur'onga bir bo'lim ajratib, Al-Qur'onni nafaqat 30 pora Qur'onini joylash bilan cheklanish, balki duolar sahifasida ham bizdagi qorilardan, jumladan Aloxon qori, Ilyos qori, Abdulloh qori barchalarini qiroatlari bilan bizni studiyaga kelganda tanishishdi va hayratlanishdi, xursand bo'lishdi. Ulardan ham shu duo shaklida bir audio yozuvlar bo'lsa, ulardan ham foydalanardik deb mamnunligini aytishdi. Bugundan e'tiboran hamkorligimizni boshlar ekanmiz. O'ylaymanki, faqat Qur'onni targ'ib qilish emas, balki boshqa yo'nalishlarda ham hamkorlikni kengaytiramiz. Muhimi bugun hamkorlikda ishlashga kelishib oldik va umid qilamanki, Al-Qur'on UZ va Halal Trip tashkilotlari o'rtasidagi aloqalar uzoq yillar davom etadi. Ushbu memorandum bu birinchisi inshaalloh davomli tarzda hali ko'plab dunyoning, ya'ni diniy sohaga aloqador bo'lgan ko'plab korxonalari, tashkilotlari bilan hamkorlik qilishni inshaalloh Allohdan so'rab qolamiz. Yana oldinda yaxshi-yaxshi yengilliklarimiz bor. Inshaalloh duoilariga muhtojmiz. Bu memorandumga hissa qo'shib birgalikda biz bilan mana taklifimizga labbay deb kelgan Halal Trip rahbari Fazal Bahriddin janoblariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'ylaymanki, bu inshaalloh Al-Qur'on bilan Halal Trip o'rtalarida bu boshlanish xizmat inshaalloh davomli xizmat yana ham nasib qilsin.